Bek, ne oldu? Ana portu var. Mana bo'chakam mana bitta. Mana bo'chakam, mana akam. Mana shu Nilufar opam administratorlari bo'chakam, men hazillashib James Bond deyman, qilicham. Stil bitta okajonim. Turkiya bayrog'i bilan mana rajim. Mana Ikrom akam mana radnoyim. Kim nima desa deyursin, Nosir aka meni ko'rayotgan bo'lsangiz, akam yaxshi insonlar. Ikrom akam zo'rlar. Mana bizlar muzikantlar. Hamma she'rdalar. Hadi gapini. Hadi. Ehsonuzdan, Qorasidan o'zimizdan. Ehsonuz, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tiring. Yaxshimisiz? Hozir masalatga qo'yib. Nameska bo'lib keldi yana qaytib o'tir. Voy bizga telefon oldi-ya. Mansur aka o'sha o'tiravering. Bizga telefon bermay qiynaydi bu odam. Mana endi mana hormingni desang bo'ladi. Mana to'g'risi gap, hozir ham mana xizmatdan kelyapmiz. 4 minut bo'ldi, yolg'on bo'lmasa, opa, umringiz uzoq bo'lsin. Tabriklaymiz. Mana hamma tabriklashyapti, chiroyli samimiy tilanglar. Yo'q. Endi xizmat desa men boraman. Birinchidan kerak qilsin hammani. 8-oyga chiqib yana ikkita chiqib borib kelaman. Albatta gilaman qo'ygan kun turib oladi. Kerak qilmasa niyat qilding. To'ppa-to'p. Mana tug'ilgan kuni 10-o'g'illar deydi-ku. Xizmatda bo'ling. Birinchi navbatda. Как я вас люблю. Не знаю, shunaqa chiroyli qo'shiqlar yozyapman. Xudo xolasa. Yo'q deysizlar, xudo xolasa. Mana Sanjar munda ham sekin qarab. Men qayla, men keyin padarkan. Ehsonuzdan, Qorasidan, ha? Shunaqa deyishdi. Kapsulada shekilli. Baha, qanaqalar bolalarimiz? Dasturxonga kelishaversin, sizlar xizmat. 2 kishi xizmatda. Qism bo'lay bo'ladi. O'tiring. Ya? Ya. Sizlarni bundan beramiz. Voy, buloqni ishlang. Mana bittadan ishlang. Birot bo'ladi-yu. Rahmat, samimiy tilanglar. Tabriklashyapti. Dildora Xo'jayev mana, Dildora Qasimova. Xo'jayev deb mavzu. Одна из ведущих дизайнеров нашего проекта. Поэтому все умные каналы, спасибо, что они не забыли. Пришли. Sevimli mana. Sevimli. Qanaqalar? Ana. Bular esdan chiqarmay, shundaligini bilib tabriklagan kelishdi, Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa xursand bo'ldim. Shuni забыли. Для меня баб честно, endi. Esdan chiqmay kelib. Rahmat. Rahmat. Senga ham rahmat, nasibing qani? Unaqa desa men ham xujolatdi. Azlarimiz endi nima deydi, ishdan keyin ozgina dam olamiz. Binasa qilib. O'chmayaptimi? Ovoz o'chmayaptimi? Yo'q, cho'tki. Nursiz sharofatimizni tushirib qo'ydi bularni. Anaqasi, odam Yaxshi. internetlar Yaxshi. bo'ldi. Gapirsam og'zim bekityapti. Tug'ilgan kunda bekitdilar. Bugunchalik. Nima aytamiz? Nima deylik? Muhabbat keltirmadi. Tekstlarni olib kelinglar. Mana cho'ntaga qarab telefon bor. Tekstlarni olib kelsin, tekstlarni. Ana o telefon oldi. Muhabbat tekstini olib kelib, bular so'rabdilar, tekst keltirasizlar. Hozir qanday qilasiz? Azlarni bormisizlar ku? Hozir hamma mana muhabbat tabriklaymiz muhabbat. Mana to'ramizni ishlayapti. Muhabbat so'zlarni beringlar. Nimaga so'z yo'qmi? Hammasi kelib o'tirganda bitta so'z olib kelmaydi.
Subhanalloh. Ularni o'zi so'z. Mana ajoyib hollarim borda. Bu yerda hammasiga mehmon. Kecha o'ynab o'tirib olishganda hech kim ko'rib kelmaydi. Yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Yoz kechsa yog'ing dildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Yoz kechsa yog'ing dildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim Assalomu alaykum. Voy hozir. Ana nima deyapsizlar sizlar? Qani bugun sizlar uchun xizmatdamiz. Chunki tug'ilganman sizlarning xizmatlaringga qo'yib qo'yibdi Alloh. Amin.
Ana, menga suv. Bugun 8-joyga kirib chiqqan bo'lsa, hamma joyda gupara qasir ashulani aytib bo'lib tekin mana. Yo'q, nima, qani o'qib berasanmi xursand? Hamma hozir mana nima qo'shiqqa birga qo'shilishyapti, mashalloh deyishyapti, mana ham niyat qilishyapti. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Hamma joyda бомба. Просто бомба. Самое главное, чтобы вам было хорошо. Каждый человек живет, для себя надо жить. Если ты никому не нужен, зачем жить для себя, дядя? Аллах керех. Это мой телефон. Да. Кто-то что-то вспомнил про меня. Хотя у меня, что-то случайно. Адаш, ошиблись номером было. Азларым, самое главное. Alloh kerak. Ну, у меня понятия такие, наверное. Men tushuncham shunaqa shekilli. Kerak qilsa shukr qilaman. Mana maqtashganda indamay turaman. Sababi bilasizlarmi nima? Allohning eng go'zal sifatlari Allohniki, eng go'zal ismlar Allohniki. Hamma maqtov Allohga. Chunki sizlar men emas, Allohning bergan ne'matini yaxshi ko'ryapsizlar. Menda o'sha Allohning bergan bir ne'mati bo'lsa, o'shani chiroyli toshib, o'shaning orqasidan rizq, o'shaning orqasidan obro' topib yuribman. Xudoga shukur. Shuning uchun hamma maqtov Allohga, rizqimiz uchun shukur. Sizlarning boringlarga shukur. Вот, я вас очень люблю. Hozir sizlar nima bo'ldi? Rossiyadan telefon qilib, mansablar. Ma Rossiyadan Rossiya kanalda. Mamani so'rashdi. O'rtadan. Mamani so'rashyaptimi? Mamani ucharasizlarmi? Shiyatgiz so'zladi. Я хотя почти наизусть знаю, но все равно. Лучше. Sen so'zlarga e'tibor qilmasan, men e'tibor. Yo, hozir powerbank oling. İçinde var, içinde. Bu borada российский канал снимает какую-то певицу, я не знаю, Зарина, они говорят, что я знаю, я просто, когда меня спрашивают, я просто разрешение давала им, чтобы они пели. В принципе, я не против, чтобы пели мои песни. Вот, они делают передачи и спрашивали у нас разрешение. Я обрадовалась, спасибо и на том за уважение, а то сколько и без разрешения поют тоже. Ну и пусть поют. Вот. Самое главное, поют. Для чего мы поем? Для чего мы пишем песни? Чтобы пели. Песня не бывает моя, твоя. Аллах bir ilhom Allohdan deydi, taqlid shaytondan deydi. O'shaning uchun Alloh bir berganda yozdik, xat kulyapti demak marra bizniki. Вот. Канал Россия deyatdimi? O'rta deyatdimi? Birinchi kanal, да? O'rta. Россия 1. So'radi, вот можно ли nima edi? Елена Климашкина слова, там еще Елена какой-то больше нету, да? Елена Климашкина написала слова, музыку писала Юлдуз Усманова, вот и все, там больше людей нету, вот, поэтому там уже никого приписывать не надо. Aytdim, yana bir bor aytaman, sizlar ham ko'z quloq bo'linglar, internetga tez-tez kirib turadiganlar, to'g'rilab yozishinglar mumkin, indamasa otlarni yozib tashlashyapti, Елена Климашкина yozgan. Вечером вот, ты знаешь, что мне надо сейчас сесть под дождем на балконе, да? А? Мама, а что ты мне? Сегодня мой день рождения, хочу поем, хочу нет. Так, поем мама для вас, для наших мам. Она будет петь, кем будет Аллах рахмат. Я шеф канакен, макин. Вот, в свой день рождения я хочу как раз-таки и пожелать от кого? Nodir akam hozirgi Digavida, avtosalondan. Rahmat. Rahmat, aytib qo'yasiz, sog' bo'l. Kelingiz bilan. Идёмте. Вот. Я заодно хочу. Конечно, вы мне желаете все наилучшего. Точно так же я хочу и пожелать вам. Особенно у кого есть родители, мамы и даже папу. Берегите, без них не было бы нас. Мы иногда, то, что муж с женой ругаются, вот как раз когда-то я полезла туда, куда не надо. На меня мама такая обижена ходила. Вот. Муж и жена, когда они долго живут вместе,
Я тогда, конечно, убеждалась, я же сейчас точно знаю, они становятся уже друзьями, и туда детям лезть не надо. Они и ругаются, они друг на друга обижаются, устают уже быть, и вместе без друга не могут. Вы знаете, потеряв маму, мне говорят, ой, столько еще надо дожить. Вы знаете что? Даже если она будет как ворона 300 лет жить, и не будет ее, я все равно буду плакать, потому что она и есть мама, понимаете что? По-моему, все мы должны ценить своих родителей, пока они есть. Сегодня жизнь, она быстротечна, она так быстро течет, нам все хочется успеть, мы все не успеем. И есть сегодня, да, и слава Аллаху. Нету, да и хрен с ним видео, нету, значит, на нет суда нет. Значит, так надо. Если суждено утонуть, никто не сгорит, поверьте мне. Поэтому наслаждайтесь то, что есть родители. Пусть старенькая комнатка будет, пусть старенький домик будет, я не знаю. Это счастье, когда вы можете просто вчерашний борщ подогреть и покушать все вместе. Зато вы счастливы, здоровы. Люди миллионы зарабатывают, покоя нет в семье. Миллиарды зарабатывают, ничего. Есть такие богатые люди, даже когда сыновья инвалиды не могут за машину сесть. Зачем столько богатства, если видишь, что ты не можешь ничем помочь? Не дай Аллах никому, и им тоже терпение. Понимаете, что быть большим человеком, чем выше, тем ветер сильнее дует. Там уже шторм, там не ветер. Поэтому внизу, пока есть ветерок, вот с ветерком надо наслаждаться и жить. А там, где шторм, не дай Аллах никому. Нельзя. Я никому не завидую. И вам советую. Не завидуйте богатым людям. Не завидуйте большим людям. Не завидуйте великим людям. Чем выше, тем ветер сильнее. И там устоять не всем дано. Поэтому обязательно какие-то экзамены бывают сложные. Вот в свой день рождения я, особенно, которым мои поклонники, поклонницы смотрят, я просто советую, чтобы вы забыли вообще чувство зависти, чтобы никогда, пусть нам Аллах всем поможет, чтобы мы никогда не завидовали. То, что мы спокойно можем жить, то, что мы спокойно можем думать. Конечно, у нас так, я слава Аллаху, что я в Узбекистане сегодня, я счастлива. Я тут раз говорила, и сегодня скажу, мы счастливые люди. Вы понимаете, у нас столы не лопаются. Я каждый год и столы лопаются, и гостей приглашающих, какой-то кисляк. А тут, получается, я после работы пришла, мои друзья все рядом, на столе ничего нету. Обратите внимание, только сладости. Зато есть наша душа. Вот. И я это вот еще раз убедилась. Не в деньгах счастье, не в больших столах вот роскошных счастье. Счастье, когда тебя могут люди, просто люди прийти и поздравить. Я вам такую вещь скажу. Богатый богатому, там, я крутому, всегда найдется, кто кому подлизнет, скажет хорошее слово. Просто люди не всегда сделают комплименты, поверьте мне. Они будут со своей точки зрения всегда говорить. А это счастье, когда ты можешь их поздравления получить. Я счастливый человек. И слава Аллаху, и готова служить. И не судите меня, то, что я сегодня бегаю туда-сюда. Завтра у меня основной день рождения. Будут приглашать, и завтра буду бегать. Потому что мне для меня это на первом плане, понимаете, что, ну что я родилась, если бы никому не нужна была бы, не дай Аллах. И пусть я буду всем нужна, и пусть меня беспокоит, даже в 3 часа ночи я побегу, буду петь. Вот я это, вот, ваша Юлдус такая. Да? У меня муж напряженно сидит почему-то. Он хочет расслабиться. Но я вам такую вещь скажу. Сейчас вот телефонное время. Ладно, сегодня у меня день рождения, я со своими мухлисами, там, своими поклонниками, поклонницами общаюсь. А что вы телефон включаете? Угощайтесь водой, чаем и тортом. Вот, а больше ничего нету. Вот. Мама моего мужа смущает то, что вот я говорю, стол пустой. Но мы уже все наелись, это харм на ман тусейс, это сработало, да? Вот. Ну-ка, давайте чак-чак. Следующий поем. Чаки-чаки парани, баха, ширина. Дарья
tugini olyapti. Mahorat qismini aytib beraman o'zimniki bo'lib, pul o'zimniki bo'lgani uchun. Xasta bo'lmangda nasibi. Xasta bo'lma jonim, ado. Bravo. Azizlarim bu ham o'zimizniki. Sababi bu qo'shiqni anaqasini aytib qo'ying, mana bu o'tirgan odam bor-ku, yaramasin. Shu odam to'xtatdi. Hech kim anaqa qilayotgan yo'q. Rosta oxirigacha olib borib jazoni bergandan keyin bular katta pulga ko'zini tikib qo'yib haliga Yulduzmonovga qoratib yurar ekan. Men sizga palonchi pismodonchi emasman. O'shaning uchun bular esdan chiqmasin deb eslatib qo'yib, ularga biz ham o'sha davo bergan davolarimiz joyiga tushgandan keyin bu ashula full chiqadi yana qaytib. Chunki bunaqalarni og'zini bekitib, ko'zini o'yib qo'liga bermasang, ertaga yana ovoz chiqaradi-da. Mana shu odam to'xtatdi hamma efirdan, menga aytishdan yon правильность yo'q. O'shaning uchun aytmayapti. Lekin men aytaveraman. Taralli. Taralaytamizmi? Zerikmadlaring. Yo, maza qilishyapti. Rahmat deyishdi hozir xasta uchun ham alohida. Ketdik, davom etamiz. Yulduz FM. Wow! Hadi
turing. Turing. Yollar. Okey. Mana ochasiz davr. Turing. Yo, mazza qilishyapti. Eng keragi bugun sizlar bilan diydor ko'rishdik. Ertaga diydor ko'rishamiz. Ertaga Xudo xolasa. Men aytib o'tay. Magazin 7da ko'rishamiz. Xudo xolasa. Filmlarni yangilayman ertaga sizlar bilan birgalikda. Bir sizlarga yaxshi joy ko'rsatdim. Mansurjon do'stlaringizni ko'ryapsizlarmi? Sig'masiz sig'ib qoldilar. Ana shu joyga olib boraman sizlarni. O'sha yerda birga. Sizlarda fikrlaringiz kerak. Meni ham fikrim bor o'zimni. O'sha yerda ko'p yaxshi narsalar olib anaqamiz sport haqida picha gaplashamiz. Xudo xolasa. Sizlar bilan anchadan beri sport haqida gaplashganimiz yo'q. Men shu uyda yotgan ayollar sizlarni olib chiqmasam bo'lmaydi ko'chaga deydi-yu. Doktorimiz keldilar. Bitta qartay bo'lsin. Zo'rmiz, gap bo'lishi mumkin emas. Aslida qo'rqyapti. Ketaman. Keling. Mana, вот врач, кстати, про которого я говорила, Эльдарбек, он в Германии учился, bir og'riqsiz, anilar chinana qilyapti. Chunki o'chirda Halima xonim хороший врач-dan записаться, borib ishladi, ko'rsatib, gram боли нет, ничего нет. Самое главное, кайф, есть результаты. Вот. Я еще какие-то запасные белые зубы делаю. Xudo xolasa, tez kunda. Да, tez kunda. Ну, это вот vrachimiz. Bizlar bilan birgalikda. Вот, endi nima deyman azizlarimiz, emas uchun nima deyman, qancha aytishim mumkin bu sevgi haqida? Albatta. Alloh rizosida. Duolarimdasizlar. Nima qilyapmanmi? Qilyapman. Beva bechora deymiz, yetim yesir deymiz, mazlumalar deymiz, musofirlarimiz deymiz. Hammalarga qo'lim ochiq duo qilamiz. Amin. Siz ham duo qilishyapti. Duo qilinglar. Ertaga Xudo xolasa ko'pchilik so'rayapti-da, vaqtini peshindan keyin-da, bemalol sportdan keyin chiqib, Sportdan chiqib qilganim ma'qul menimcha. Hali men sport qilganimni ko'rsatishga nima hojat bor? Men soat yurib ketaman ertaga. 2 oralig'ida kiramiz Xudo xolasa. 2, lekin 2 dan kech bo'lmaydi. Kech bo'lmaydi. Kech bo'lmaydi. Sport qilib keladi. Soat ham 2 bo'lyapti. Borib o'sha yerda bir magazinda ko'rsatib, sizlarga bir anaqa qilaman, ko'rasizlar. Men navarlarimga ham narsa qaramoqchiman o'sha yerda. Haqiqatan narsalar yaxshi. Bilasizlar, yaxshi narsani sizlar bilan bo'lishim kerak. shu o'rinda mana bugun hamma o'sha muxlislaringiz hozir mana soat endi 2 bo'lyapti, lekin o'sha asosan chet davlatdagilar juda ko'pchilik kirishdi. Hammalarga samimiy tillarni yo'llashdi. Doim xalqqa doim mana shunday erkak qizi bo'lib yuring deb hammalarga qalbidagi ezgu tillarni yo'llashdi. Siz nomingizdan ham rahmat aytamiz bularga. Birga bo'lishganiga hozir mana biz bilan. Sizlardan iltimosim, kulib yuringlar, yuzlaringda tabassum bo'lsin. Odam o'zidan chiqqan holda g'am bosadi. Haligidaqa o'zidan недовольный bo'lib, o'zini yaxshi ko'rmagandan hali ko'pmagan xamir deb bo'lib qoladi odam. Haligi
yuzida seri bo'lib qoladi, rang ketib qoladi. O'shaning uchun kulib yuringlar. Yuragingizdan chiqqan gaplar uchun ham rahmat. Boyaga. O'zimizga rosa oldik deyishdi, juda ham keraklik, doim kerakli gaplarni. Sizlar muxlislarimsizlar, sizlarga ishonaman. Sizlar ham himoya qilasizlar, ham tanqid qilasizlar, o'zimni ham. O'shaning uchun справедливый bo'lishlaringni xohladim. Xudo xolos. Juda nima deydi? G'animat ekan, judayam omonat, judayam g'animat. Tish desang yo'q bo'lyapti odam. O'shaning uchun bir-birimizni ehtiyot qilaylik. Men sizlar uchun duodaman. Menga ham duo qilinglar. Qiynalmaylik, bir-birimizga mashg'ul bo'laylik, ish bilan ovora bo'laylik deydi-yu, Xudo xohlasa eng kerak.